Assalomu alaykum, assalomu alaykum ahli YouTube. Assalomu alaykum boyakalar, tuzimisizlar, tanjonlaring sog'mi? Assalomu alaykum biznesli soqol ishlar bilan bizlarning kanalni kuzatib borayotganlar. Sizlar bilan men Oybek Qosimov. Eslaringizda bo'lsa, taxminan bir oy avval video chiqargandim. Aza Consultingda qanday qilib 2000 dollar pul tikib, primerni deta bir 1.5-2000 dollargacha daromad qilsa bo'ladi deb men bu konsultatsiya chiqargandim. To'g'risini aytib, shu video chiqargandan keyin o'zim yordamchimdan ayrildim. Ya'ni assistenti meni yordamchim o'zi shu Farg'ona filialini biznesini ochib yubordi. To'g'risi, Rustam, balki o'zing chiqib gapir. Mana eslaringda bo'lsa, videoda o'sha narigi videoda o'zi syomka qilgandi. O'zi syomka qilgandan keyin o'zining lampochkasi yonib qoldi. Ustoz, shuni o'zim ochib bersam bo'lmaydimi Farg'onaga dedi. Oching kelsa ochdim. Yo'l yorug'ini ko'rsatdim. Hozirgi kunda shu Aziz Konstantinda Farg'onada ochdi. Mana ko'rsatib ber. Albatta, mana bu tomonda ham nimalar. Ya'ni o'zi ochdi, o'zi Konstantinda Farg'onada ochib, o'zi yurgizyapti. Hozir nechta bo'ldi ishchi? 20 ta nonushta. 20 taga yaqin xodimlarni ishga oldi. Yoshi 19 da, 18 da pravani endi oldi. Xo'p, nima demoqchiman? Bu realni bor narsa. Sizdan fiziya nimani ochishim mumkin. Bundan tashqari yana bitta e'lonni sizlarga aytib beyik. Qochib tur. Qarochi, bola qanim ko'rsatib ketay. O'sh Davlat texnologiya universitetidan odamlar kelgan. Hozir bitta Qirg'izistonning vakili o'zi kelgan. 15-oktyabrgacha 2020 yil 15-oktyabrgacha o'sh universitetiga o'sha texnologiya universiteti dotsentlari o'zi to'g'ridan-to'g'ri shaqa kelib nima imtihonga o'qishga qabul qilishyapti. Nobora sizni akangizmi, ukangizmi, qarindosh urug'ingizmi birontasi o'qimoqchi bo'lsa, pajalista kelinglar 15-slogacha faqat. 15-slodan keyin bu o'sh universitet qabul qilmaydi, lekin Rossiyaga klinikada ko'rsatmay kelishyapti mana. Mana bular ham hozir o'qishga kelishyapti hammalari. Rossiya, Qozog'istonga, Tojikistonga Xo'jand universiteti, Davlat universitetiga ham o'qishga qabul qilishyapti Aziz Konstantin. O'qishga kirishlaringiz, olib kirishlaringiz mumkin. Qarindosh urug'ingizmi, kimdirmi, o'zingizmi, kimdirmi ish qilib kelishlaringiz mumkin. Bu ham bitta foydali narsani aytib beryapman, chunki bu 15-oktyabrgacha bo'ladi xolos. Undan tashqari, o'sha aytganimdek, Aziz Konstantinni ochib turib reklama qilmoqchi bo'lsalaring, filialni ochmoqchi bo'lsangiz, shahringizda filial ochilmagan bo'lsa, ochinglar. Bu filial haqidagi videoda oxirgacha videoni ko'rsanglar, videoda oxirida men qo'yib ketaman. Ana shu videoni ko'rib turganlaringdan keyin qanday qilib filial ochish bo'yicha video qilganmiz, tushuntirib berganmiz. O'sha videodan keyin mana u biznesmen bo'lib qoldi, shogird bo'ladi sizlarga. Xo'p, sizlarga oz nomerlarni ko'rsatib beraman, keyin Farg'onaga o'xshab kirmoqchi bo'layotganlar, nomerlar menga ham chiqarib beraman pastki. I Aziz Konstantinda mana Farg'onada filiali qanaqa bo'lishini ko'rsatib beraman. Xuddi shunaqa filialni siz ham o'zingiz shahringizda ochib turib 2000 dollarcha taxminan sarf qilib, oyiga 1.5-2000 to'g'risini aytib 3000 dollardan oshiq daromad qilishyap. Hali bir oy bo'lgani yo'q. Ket. Mana Farg'onaga hozir 15-slogacha o'sh texnologiya universitetining o'zidan kelishgan. Mana filial Farg'onaning yoshlar markazida ochilgan, 2-etajda Aziz Consulting. Telefon nomerini yozib ketdim. Bu yerda mana qo'shimcha telefon nomerlar bor. Bular o'qishga qabul qilish bo'yicha. Mana qabul qilishayotgani oyni rasa ko'rsatyapti mana. Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistonga grant va kontrakt ish qilib 5 xil turdagi o'qish ish qilib hammasi simida mana ko'rsatib beraman. Konkretni talabi bo'lasiz. U to'g'rida ko'rsatib beraman, yaqinroq ko'rsatman. O'sha Qirg'izistonning vakillari kelgan, ya'ni o'zlari Qirg'izistondan kelib, o'zlari o'qishga qabul qilishyapti. Mana bu yerda ham hozir o'tirishibdi, o'sha dokumentlar qilishyapti. Xo'p. Endi ja chuqurlar to'g'ri tushunasizlar, ayollaringni to'g'ri tushunamiz. Endi to'g'ri tushunasizlar, ayollarga yaqin syomka qilmayman. Sizlar ham harakat qilsalaringiz bo'ladi. Agar shahringizda filial ochilmagan bo'lsa, ochinglar. O'qishga kirmoqchi bo'lsalaring, kelinglar. Biznesni yurgizishmoqchi bo'lsalaring, mana o'g'li Rustam. Biznesni yurgizyapti, 18 yoshli bola. Endi bu to'g'ri. Bitta farq bor, bu 18 yoshda o'tirib turib taxminan 6 oy, 1 yilga yaqin mening yonimda yurib, qancha biznes sirlarini, biznes ishlarini o'rganib, shu ishni boshladi. Xudo xolasi bundan bag'iga ham ora-orada yordam berib turibman. Sizlar ham shunaqa qilib biznes qilsalaringiz bo'ladi. Xo'p, o'qinglar. Bekor yurgandan ko'ra o'qish kerak. Xolasiz mana Qozog'istonda o'qing, xolasiz Qirg'izistonda o'qing, bo'lmasa biz onlayn kursimizda o'qing.
Hammasi nomerlarni kirgizib ketaman. Sog' bo'linglar. 15-slogacha aytmoqchi, kelib o'yladi, o'qishga kirib o'yladi, qarot nima?